Казарасовка 700 ming so'mga Akfa oyna olganmisiz? Mani o'zim даже olmaganman ham. Adresini, nedanligini videoni oxiridan ko'rsangiz tushuntirib boramiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Novusi 700 ming so'm. Bu bir aynanın duruşu 700 ming so'm. Ikki taraf ham oq, biri yurmaya, biri öyle razmeri. Hozir men 700 ming so'm berib turib, aynani to'g'ri olib ketaveraman. Doğru olib ketaverasizlar, müşteri ruchkalardan qo'yib beramiz. Ha, savol qiynaydi mani. O'zi bilasiz, 1,5-2 million so'mlik ayna shu vaqtdan qo'yganmiz. Necha ayna 700 ming so'm? Endi skidga tushdi bu tovarimiz, bizlar ham qo'ldan kelgancha xalqqa yordam berish harakatidamiz, xudo xohlasa. Agarda siz obuna bo'lib kelsa, menga obuna bo'lib kelsa, yana bonus aytib berasizmi? Bonus aytib beramiz, xudo xohlasa. Ha, ichidagi turgan hammasi 700 ming so'm. Voy bu. Hammasi 700 ming so'm, ikki tarafi oq aynamiz 700 ming so'm. Banam oq, hamma bor ichida. Ruchkasi bor, aynani o'zi 700 ming so'm. Shisha ham tayyor. Agarda optomchalik ishlashaman desa, undan ham yashtab beramiz sana. Agar men hozir bir uyimga 10 dona, 15 dona ayna qo'yaman desam, yana kelishtirib berasiz. Yashtab beramiz, ichida sekkasi palavonlik ham qilib beramiz ag'a. Hammasi ichida. Hava, demir eshikka, laminat eshik bir plan aytaman desangiz, banisin porchkasi, bani eshik, ham aynasin padag'onniki sekkasi bonus ketadi. 1000 so'm pul olinmaydi shunga. Yaxshi. Hozir men ko'rib yuribman internetda aynani ibillari har xillari chiqib ketganlar. Shunchakisi bormi sizda o'zi? Bor ayna. Bisini ne farqi bor unga nisbatan? Bu endi brend budan Akfa'ni adi bor. Sal qimmat yuriydi. Bizlar ham qimmat olgandan keyin shundan qo'ldan kelgancha xalqimizga yordam etib beramiz ag'a. Ha, demak buni faqat shu yerindagi razissasi bor и aquasi odi bor. Akfa, hava, adi bor. Shishagindan farqi bor. Bu bilsangiz yo'q. Bular Ha. aq bo'ladi. Shisha ko'zlayapsiz, sal puli o'ynaydi. O'ynaydi. Ha. Bundan boshqa yana mahsulotlar bor sizda. Sexda chiqadigan. Korичневый xilisi bor, ichki tashqi. Ha. Bor mina shotlandga qo'yib beramiz ichine. Shotlandkasini garantiya aqlamasligini, xudo xohlasa. Shu modasi uchun puli razissatib berib boradi. Xudo xohlasa, ava qo'shgan vajini razissat beradi. Yana sizni sexingizdan nima chiqadi? Bizning seximizda taxta, laminat, demir, akvalar chiqadi. Yana laminatdan ko'z ko'rsatgan bo'lsak, 06lik, 08lik shtapikli variantlar bor, keyin nejevika bosilgan variantlar bor, xalasi high-tech variantlar ham bor. Eshiklarimizning orqasida rezinlar ham bor. Beklanishi qo'lovchi. Ha, yon tomonlari bilan berilami bu berilsa? Bu bonusini. Boshqa odamni 300-400 ming so'm pul oladi. Bizlar kvadratning ichida shuni deylar beramiz. Buni na oltin seviyada yuritilgan yan kichik garajlar bormi? Ha, Aybek aka. Xolan xilisini aytib berib bilamiz, ag'a bularni sifat aka. Ha, yaxshi, sifati zakunda ekan. Bir qo'lda bemalol beklanadi. Demir eshiklaringiz haqida ma'lumot bering aka. Demir eshiklarimiz tog'a chiqqan varianti keldi ko'rsangiz chiya seviyada urilgan bunda. Mayda mayda. Mayda mayda. Ko'rsada oq fil bor. Bular bir ikkichilik tog'a 950 ming so'm bir million ishlab o'tiribmiz. Ha. Sizga munosabati bilan 900 ming so'mga skidka qo'yib beramiz. Xalosalar bunday, xalosalar bunday variant. Bu bani eshiklaringiz necha so'mdan bo'ladi? Bularni bizlar bir plan zakaz bergan odamlarga shundilar bonusini qo'shib beramiz. Xalosalar alyumin, xalosalar plastik. Buni narxina kelib o'tadigan bo'lsak 1 million 100 ming so'm sotilib turibdi. 900 ming so'mdan beramiz подписчик lar. Ha, siz obuna bo'lib kelsa 900. Keling minnatamiz. 850 berib bilasizmi? Beraman ag'a, sizni hurmatingiz bor. Ha, demak siz obuna bo'lib kelsa, shu eshiklari 10 dona olaman, 5 dona olaman 850 ming so'm. 850 ming. Bir donasini. Bir donasini beramiz ag'a. Bo'ldi. Bemalol kelaverasizlar. Yana adres tushuntiradigan bo'lsa, bir Bag'astenka deyiladi. Dan taraf G'oli bozor deyiladi. Ishidagi birinchi magazin bo'ladi. Ichonda o'tiradilar. И bularda доставка xizmatlari, hamma xizmatlari o'zida bor.